Salom YouTuberlar. Kichkina ayiqchaning harakatlari YouTube'da yaxshigina daromad olib kelishi mumkin. Hozir ko'rsatmoqchi bo'lgan narsamni siz oddiy telefon orqali amalga oshirishingiz mumkin. Demak, men tavsiya qilayotgan narsa Super Bear Adventure, ya'ni o'sha super ayiqchaning harakatlari bo'yicha bo'ladi. Play Marketga kiradigan bo'lsanglar, ekranga o'tib ko'rsataman. Xo'p, Play Marketga kirib Super Bear Adventure deb yozadigan bo'lsanglar, sizlarga o'yin kelib chiqadi. Xuddi mana shunaqa o'yin 100 million martadan ortiq yuklab olingan. Xuddi mana shu ayiqcha va siz bu ayiqchada ma'lum bo'limlar zaldan zalga o'tib uni telefoningizda o'ynaysiz va oddiy ekran zapis qilib olasiz harakatlarni va ekran zapis qilib olgan narsangizni shundoq kapkutga tashlab ozgina musiqa qo'yib tagiga kerakli joylarni kesib tashlash orqali videoni tayyorlashni boshlaysiz. Men tavsiya qiladigan kanal Risoli Gaming. Ya'ni bu kanal orqali ko'ramiz 3 kunda 142 ming prosmotr, umuman olganda 9 kunda 2 haftada juda kam video chiqqan bilan juda ko'p prosmotrlar sizni kutib turibdi. Va populyarniy videosiga o'tadigan bo'lsak, 2 million 400 ming ko'rishlar soniga ega. Va bu kanalni hozir kunda 270 mingga yaqin obunachi kuzatyapti. Ha do'stlar, oddiy o'yin, oddiy zallar ketma-ket o'tib borasiz, qilayotgan ishingizni ekran zapisga yozasiz va albatta yaxshi preview, yaxshi SEO optimizatsiya orqali bu narsaga erishishingiz mumkin. Atak boshqa bu yerda sehrli yoki sirli joyi yo'q. Hatto banner ham qo'yilmagan YouTube kanalga. Xo'p, YouTube kanal 2022-yildan buyon faoliyat ko'rsatyapti. Bugungi kungacha 762 ta video tayyorlagan. Ha do'stlar, bu kanalni ochib turib shunchaki ikkita video yuklab natija kutadiganlarga salomimni aytib qo'yasizlar. Xo'p, endi men bu kanalning daromadini ham sekin ko'rsatib ketaman. Shu o'rinda biz bu yerda ko'rib turgan summa oyiga $2000 daromad. Ha do'stlar, bu eng minimum ko'rsatkichi maksimum $33,000 gacha chiqish mumkin mana shu kanal bilan. Ko'rayotgan bo'lsanglar, statistikada oxirgi kunlarda o'sha mart oylarida ko'rishlar soni juda ham ko'payib ketgan va bu kanal hozirgi kunda trendda va bu yo'nalish hozirgi kunda trendda. Ha do'stlar, juda ham zo'r bo'lgan yo'nalish, bemalol yangi boshlayotganlar uchun tavsiya qilamiz. Juda ham oddiy o'yin va buni iOSga ham, Android telefonlarga ham qo'yib ishlatsa bo'ladi. Ha do'stlar, sizlar bilan yaqin daqiqalarda qo'li tesh bo'ldi. Yana bitta super yo'nalish bilan mana shunaqa Amerika yo'nalishiga kirib kelmoqchi bo'lsanglar, jon dildan mana shu kasbni o'rganmoqchi bo'lsanglar, batafsil ma'lumot, batafsil yordam kerak bo'lsa, mana shu YouTube video opisaniyasida maxsus botimiz turibdi. O'sha botga startni bosib, telefon raqam, ma'lumotlaringizni, ism, familiyangizni qoldirasiz. Biz sizga o'zimiz aloqaga chiqamiz. Qo'li tesh bu juda oson. Sog' bo'linglar.